İcra qonunchiligiga ko'ra yengillashtirilgan tartibdagi manzil koloniyalarda jazo muddatini o'tayotgan shaxslar qo'l telefonidan foydalanishlari mumkin. Bu esa insoniylik tamoyillariga ko'ra mazkur koloniyadagi mahkumlarning oz bo'lsa-da erkinligini ta'minlab, ularga oilasi va yaqinlari bilan muloqotda bo'lish imkonini beradi. Afsuski, ushbu imkoniyatdan noto'g'ri maqsadda foydalanib, hattoki jinoyat sodir etayotganlar ham topilmoqda. İcra kanunçiliğe göre yengillaştırılgan tertipteki manzil koloniyalarda ceza ödeyotgan şahslar kol telefonudan faydalanışları mümkün. Afsus ki ushbu imkoniyatdan noto'g'ri maqsadda faydalanıp, üstüge ustak cinayet sodir etayotgan mahkumlar ham topilmoqda. Toshkent viloyati Chirchiq shahridan bo'lgan, yıllar davomida bir necha qonunbuzarliklar sodir etganligi uchun ma'muriy jarima, axloq tuzatish, ozodlikni cheklash kabi jazo choralari tayinlangan mahkum Temur Tillayev so'nggi marotaba 2020-yilning 24-avgust kuni Chirchiq shahar sudi tomonidan jinoyat kodeksining 228-moddasi bilan 4 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosiga hukm qilinadi. Jazo muddatini Jizzax viloyatidagi 31-son manzil koloniyasida o'tayotgan 28 yoshli yigit qilmishidan pushaymon bo'lib, to'g'ri xulosa chiqarmasdan moddiy boylik orttirishni ko'zlab, Qashqadaryo viloyati elektr tarmoqlari korxonasi boshlig'iga uyali telefoni orqali qo'ng'iroq qilib, o'zini prezident administratsiyasining mas'ul xodimi deb tanishtiradi. Men O'zbekiston Respublikasi prezidenti administratsiyasining mas'ul xodimlaridanman. Sizni oldingizga men nomimdan bir fuqaro keladi. Şu bir necha yildan beri ishsiz yurgan ekan, ko'p joyga murojaat etgan ekan. Shu yuzasidan uni ish bilan ta'minlashda bir amaliy yordam ko'rsatsangiz degan iltimos tariqasida telefon qilib shu so'zimni aytdim. Ammo lekin o'sha qilgan xatti-harakatim o'zimni amaldor hisoblab yolg'on so'zni ishlatib bir fuqaroni ishga joylashtirish uchun o'zimni nomimni yuqori turuvchi davlat idorasi nomidan gapirib shunday noto'g'ri xatti-harakat qilib qo'ydim. Buni tan olaman albatta. Lekin ushbu qilgan sodir etgan xatoyimdan, ushbu qilib qo'ygan jinoyatimdan chin yurakdan pushaymonman. Mazkur holat yuzasidan Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan tezkor tadbir o'tkazilib, mahkum Tillayev daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi. Departament tomonidan jinoyat ijroya kodeksining 120-moddasiga muvofiq ashaddiy tartib buzar deb topilganligi uchun unga nisbatan jazosining o'talmay qolgan 3 yil 5 oy 24 kunini manzil koloniyasidan umumiy tartibdagi koloniyaga ko'chirish jazosi qo'llanildi. Mamlakatimizda qonun ustuvor, jazo muqarrar. Qayta-qayta jinoyat sodir etib yosh umrini xazon qilayotgan bu yigit bugun har qancha pushaymonligini bildirmasin, endi kech. Xulosa shuki, hayot yo'llarida hech kim adashmasin, g'isht qolipdan ko'chmay turib jinoyat qilmasin. Hozirda mazkur holat yuzasidan prokuratura organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.